bokschi bilan ko'chani odam tutsa qanaqa bo'ladi? Sizni o'zimizga ham qiziq bu narsa. Ushkim kelyapti u bilan. Bokschi kim kelyapti Shahram bilan? Shahram va Shohjahon qachon jang qiladi? Ushbu mavzu bir necha yillarki doimiy muxlislar orasida shov-shuvlarga aylanib kelmoqda. Tajribali professional boksda o'zbek jangchimiz Madrimov ushbu mavzu haqidagi bir necha savollarga javob berdi. Ya'ni jang qachon bo'ladi? Kim g'olib bo'lishi mumkin? Shohjahon Ergashev va Shahram G'iyosov o'rtasidagi bo'lajak jang haqida fikringiz? Ushbu intervyudan so'ng Shohjahon Ergashev Isroil Madrimovga tenglasha olmasligini aytdi. Video davomida barchasi haqida to'liqroq ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Rolik rivoji uchun videoga like bosib qo'ying. Biz esa boks yangiliklarimizdan boshladik. Shohjahon Ergashev va Shahram G'iyosov o'rtasidagi bo'lajak jang haqida fikringiz qanday? Qaysi bokschining imkoniyatini yuqoriroq baholaysiz? Anchadan beri kelayotgan mavzu desak bo'ladi, ko'pchilikka qiziq. Sizga o'zimizga ham qiziq bu narsa. Lekin jang borasida bilmadim, jang bo'lmaydi deb bilaman, chunki ikkitasi ham hali chempion bo'lgani yo'q. Chempion bo'lmagandan keyin bir bilan urushish ikkalasiga ham kerak emas. Agar O'zbekiston uchun kerak, agar jahon miqyosini aytadigan bo'lsak, ularga kerak emas. Chunki promotorlarga bu narsa kerak emas. Kerak emas, promotorlarga kerak emas. Masalan, biz Shahram aka bilan bitta promotor adamiz. Jamoamiz bitta. Shuning uchun bizni promotor bunga rozi bo'lmaydi, chunki uni oldida katta ahamiyat bergan yaxshiroq. Masalan, bu o'zimizni o'zaro bo'lishi mumkin. Shohjahon Ergashev yoki Shahram G'iyosov? Shahram G'iyosov. Ushbu savol bo'yicha ayrim bokschilar Shahramni kuchli deyishmoqda. Ikkalasi ham kuchli deb javob berish adolatli bo'lardi. Yoki 60-40 Ergashevning foydasiga. Bokschi bilan ko'chani odam tutsa qanaqa bo'ladi? Endida Shahram ancha kuchli. Taktika tarafdan Shahram kuchli deb o'ylayman. Endi men Shahram Olimpiadani ko'rgan bola, jahon chempioni havaskor boksda. Uni qayerdagi bokschilar bilan taqqoslash yaxshi emas. Bu kulguli bo'ladi. Do'sta tan olishimiz kerak, o'zbek boks olamida ushbu vazn yo'nalishida ikki jangchimiz eng yetakchilaridan biri. Biz xohlar edikki, ushbu ikki jangchimiz jahon chempionlik kamari uchun jang qilishlarini. Shunchaki shou uchun emas. Siz ham fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying. Agent bu bemalol bo'lsa, to'g'ri, bemalol urishi mumkin, lekin uni oxirgi o'sha lift promotiondagi jangini ham ko'rdim. U 69.5 kilada tushdim, 70 kilada tushdim. Meni resimga tushsa 60.5 kilaga bemalol urishib ko'ramiz. Isroil Madrimov, yo, Isroilga meni massam yetmaydi, kuchim yetmaydi ularga, chunki tan olish kerak, Isroillarda vest katta. Isroil 154 nimada. Isroilda uruvini ham menikidan ancha baland. O'zini vesida ham Isroil kuchli bokschi. Isroilga men tenglasha olmayman, chunki ularda vesi mendan ancha katta. Ammo o'zimni vesimdagilar bilan, masalan, Shahram, Fazliddin Gaybnazarov bor, yana kim bor o'zimni vesimda? Shahram bilan bo'y qilsa bo'ladi. Nimaga? Chunki Shahram bilan oldin ham boksga tushganmiz. Havaskorda musobaqada tushganmiz. Sportdagi qiziqish va bilim evaziga uydan chiqmasdan har kuni yaxshigina daromad ishlab topishingiz mumkin. Bu ish bizning hamkorimiz AdinXBet kompaniyasi bilan esa yanada osonlashadi. Xullas, ushbu video rolikning kommentariyasidagi ssilka orqali ro'yxatdan o'tasiz. Kompaniyada yangi mijoz bo'lganingiz va bizning kanalimiz orqali ro'yxatdan o'tganingiz uchun o'sha zahotiyoq sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm taqdim etiladi. WBA va IBF yo'nalishlari bo'yicha jahon chempioni Murodjon Ahmadaliyev 8-aprel kuni AQShda IBF yo'nalishi bo'yicha majburiy raqib filippinlik Marlon Tapalesga qarshi bo'lib o'tadigan jangiga tayyorgarlikni yakunlamoqda. Uning gaplari: "Raqibim chapaqay, tezkor, kuchli, yaxshi zarbaga ega. Ammo men ringga faqat kamarlarimni himoya qilish maqsadida chiqaman. Kim kuchliroq ekanligini faqat ring ko'rsatadi. Bu albatta ajoyib jang bo'ladi, chunki uslublarimiz o'xshash. Ikkalamiz ham kuchli zarbaga egamiz. Ikkimiz ham oldinga boramiz. To'qnashuv ajoyib bo'lishiga ishonaman. Men o'zimning eng yaxshi jihatlarimni ko'rsatish uchun bor kuchimni sarflayman. Kuchli zarba, tezlik, bokschilik, aql zakovati. Lekin hammasini ring ko'rsatadi", dedi Ahmadaliyev Xorij nashriga bergan intervyusida. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr.